Assalomu alaykum, hurmatli Assessing platformasi foydalanuvchilari. Bugungi lavhada sizga Assessing loyihasida maktab kabinetiga ERP orqali kirishni tushuntirib o'taman. Buning uchun Assessing uzmanligiga o'tamiz. O'ng tomon burchakdagi kirish tugmasi orqali kirish oynasiga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda sizda ikkita tanlov tabi mavjud. Maktab hamda o'quvchi. Maktab tabini tanlaymiz hamda ERP tizimidagi maxsus login va parollarimizni kiritamiz. Zaruriyat tug'ilganda tizim sizdan robot emasligingizni bilish uchun recapcha orqali kerakli pazlarni yechishingizni so'rashi mumkin. Siz o'z kabinetingizga kirganingizdan so'ng sizga statistika oynasi ko'rinadi. Chap yon qismida sizning maktab ma'lumotlaringiz va bo'limlar mavjud. Statistika oynasiga e'tibor qarating. Ko'rib turganingizdek, bu yerda test ishlagan o'quvchilar ism va familiyasi, ularning sinfi, tadqiqot turi, tadqiqot yo'nalishi, test davomiyligi, test yechilgan sana hamda natijalari mavjud. Yuqoriroqda sizga interaktiv statistika qismi ko'rinib turibdi. Bu yerdan siz o'quvchilar soni, ularning test yechishga urinishlari soni, o'rtacha to'g'ri javoblar foizi hamda tadqiqotda ishtirok etayotgan maktablar o'rtasidagi respublika reytingidagi o'rningizni ko'rishingiz mumkin. Yana ham yuqoriroqda filtr qismi mavjud. Siz bu yerdan o'zingizga kerakli bo'lgan o'quvchini izlashingiz mumkin. Shuningdek, sinf hamda tadqiqot turi bo'yicha filtr qila olasiz. Ma'lumot uchun jadvaldagi ma'lumotlar sizning xohishingizga qarab natijalarning ko'payishi yoki kamayishi tartibida saralanadi.